Araplarda yana bir şair aytadi. Dünya toplaşga qiziqadigan odamlar haqida. Tajma ul mal va tu'i hili azvaji banatik. Aw li kanatin qarira ti uyuni biufatik. Aw li ba'lil irsi min ba'dika tahbuhu bizatik. İnnema dunya kahulumin fantabih min ghaflatik. Sen mol toplaysan, onu yig'asan, yeme ichme ya'ni. Kimga? Oxir kimga tashab ketasan? Yo qizingni eriga deyapti. Kuyovga berib ketasiz hamma pulni. Yoki o'g'lingni xotiniga. Ya'ni keliningizga. Shunda boshqa kim bo'ladi? Ortingizdan qolgan o'g'lingiz bo'lsa, bor pulingizni keliningizga tashab ketasiz. U sizda vafotingizdan ko'zi quvnab, qaynatam o'ldi mana deb, hammasi bizga qoldi endi mol-mulki deb o'tiradi. Yoki kuyovi shunaqa qilib o'tiradi. Qaynata o'ldi mana, hammasi bizga qoldi endi. Yok kimga qoldirasiz? Mayli, bolangiz yo'qdir deylik. O'g'lingiz ham, qizingiz ham. Xotiningni erga qoldirasan, deyapti. Uyingdan keyin. Ya'ni ulasiz, xotiningizga qoladi, bolalaringiz yo'q bo'lsa, ha, bir kimdir uylanadi, beshbegina odam xotiningizga. O'shanga qoladi, hamma topgan tutganingiz, xotiningiz orqali. Dunyo ana shunday, deyapti. Uyqudek narsa, uyg'on. Hech kim uchun shunchun oxiratingizni boy bermang. Xotiningiz uchun ham, ulas erga tegib ketadi. Bolangiz uchun ham, ulasiz uylanadi, keliningizga qolib ketadi. Qiz bo'lsa erga tegadi, kuyovga qolib ketadi. Hech qaysi uchun bularni oxiratingizni boy bermang. Agar aqlsiz bo'lsa. Mana shu uyqudan uyg'on deyapti. Odam boshqa kim uchun ishlaydi? O'zi uchun ishlaydimi? O'zi uchun bo'lsa bitta qonni to'yadi-ku odam. Ana shular uchun ishlaydi odam. Xotinim, bolachaqam, o'g'lim, qizim deydi. Mana shuni aytayapti, bular uchun oxiratingni boy bermang.